Auksiyonda oynayotgan va muhokamalarga sabab bo'layotgan 30Z777ZZ raqami allaqachon Samarqand ko'chalarida Malibu'ga taqib qo'yilganmish. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshlig'i bu borada batafsil tushuntirish bersa yaxshi bo'lardi. Menimcha oq bilan qora Malibu egalari auksiyonda 30Z777ZZ raqamini talashyapti. Ungacha niyat qilib, kardondan yasab taqib yurishdi shekilli. Mana o'sha raqam, milliardlik nomer. Ayni vaqtlar bu raqam auksionda 530 million so'mga chiqdi. O'yin davom etmoqda. Aytishlaricha raqam 700 milliongacha chiqishi kutilmoqda. Hali bu pulga 25 million so'm vositachilik yig'imi ham qo'shib to'lanadi. Auksion esa davom etmoqda. Ko'ramiz. Qanchaga sotilarkin? Bu raqam sizningcha qanchaga sotiladi? O'tgan yili onlayn auksionda jami 262 milliard so'mlik chiroyli avtoraqamlar sotilgan. Aytishlaricha samosud qilinayotgan fuqaro yo'ldagi qoida buzar haydovchilarni suratga olib, GAIga jo'natgan emish. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2021 yil 4 yanvardan qisqa muddatli mehnat ta'tiliga chiqdi. Davlat rahbarining ta'tili O'zbekiston hududida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Oldin ham demak xabar berilgan edi. Har bir oliy ta'lim muassasasi o'quv kunlarini o'zlari mustaqil ravishda belgilashi ham ko'rsatib o'tilgan va haftalik o'quv kunlari o'quv rejasidagi haftalik yuklamalar asosida belgilanadi. Va bugungi kunda o'quv rejalaridagi fanlarga ajratilgan haftalik yuklamadan kelib chiqadigan bo'lsak, bu haftalik o'quv kuni 5-6 kunga to'g'ri keladi. Va bunda talabalarning kunlik yuklamasi ham oshib ketmasligi lozim. Demak, o'quv rejasidagi haftalik yuklamalarni bajarish uchun albatta har bir oliy ta'lim muassasasi 5 yo 6 o'qish kunini o'zlari belgilaydi. Bir kunda haftalik talabalarga bo'lgan o'quv yuklamasi oshib ketmasligi kerak va bu yerda me'yor demak, buzilishiga yo'l qo'yilmasligi lozim. Ikkinchidan, o'quv jarayonini ikkinchi semestrda qanday shaklda boshlanadi degan masala ham ko'pchilik teletomoshabinlarni, talabalarni qiziqtiradi. Bu borada ham demak, xabaringiz bor. 2020-21 o'quv yilining 1 semestrida ham barcha oliy ta'lim muassasalariga o'quv jarayonini an'anaviy shaklda boshlashga ruxsat berilgan edi va ular o'zlari mustaqil ravishda reja grafik ishlab chiqishdi va o'zlari moddiy texnika bazasi imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda o'quv jarayonini an'anaviy va masofaviy shaklda demak boshlagan edi. Endi ushbu grafik asosida joriy yil mana qishki ta'tildan keyin 2021 yil 11 yanvardan boshlab barcha oliy ta'lim muassasalarining tegishli kurslarida o'quv jarayoni an'anaviy shaklda boshlanadi. Ayrim kasal bo'lgan talabalar yoki ijtimoiy himoyaga muhtoj talabalarning o'qishlari onlayn shaklda davom ettirilishi mumkin. Bu holatda oliy ta'lim muassasalari talabalarining sharoitlarini o'rganib chiqishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Barcha imkoniyatlar mavjud bo'lgan talabalar an'anaviy ta'limga to'liq jalb etiladi. Va bu yerda yana bir bor takror aytamiz, demak, talabalarning imkoniyatlari albatta inobatga olinadi. Ular Toshkent shahriga kelib o'qishni davom ettirish imkoniyatlari, uning sog'ligi, salomatligi albatta inobatga olinadi va oliy ta'lim muassasalari bu borada o'zlari talabalar bilan bevosita ishlashlari kerak bo'ladi. Va so'zimiz yakunida demak, oxirgi bir muhim bo'lgan masala bu to'lov kontrakt miqdorlari xususida.
Haberleriniz var. 2021 yıl 1 fevraldan itibaren demek respublikamızda iş haqi ve stipendiya miqdorlari 10% ga oshirilishi belgilandi. Ve talaba yoshlarimizni aholini ko'pchilik mana ijtimoiy tarmoqlarda ham xabarlar tarqalmoqda. To'lov kontrakt miqdori qanday bo'ladi? Saqlanib qoladimi yoki o'zgarib qoladimi? Demak, pandemiya sharoitida respublika aholisining to'lov qobiliyati pasayganligini hisobga olib, farzandlari davlat oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt asosida o'qiyotgan oilalarga yengillik yaratish va ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida joriy o'quv yildagi amaldagi to'lov kontrakt miqdorlari o'zgarishsiz saqlab qolinadi. Yangi yil barchamizga muborak bo'lsin. Baraka bo'lsin. Oldimizda uzoq va mashaqqatli yo'l turibdi. Benim dilim kuş dilidir. Mening qo'lim do'st qo'lidir. Ben bülbülüm, do'st gülümdür. Biling, gülüm solmaz mening. Узбекистан демонстрирует ответственность и самодисциплину. Albatta qiyin sinovlardan o'tayapmiz. Biz ertangi kunga xalqimizni eson-omon, sog'-salomat bu baladan olib chiqib ketishimiz kerak. Eng katta mani maqsadim ham, niyatim ham shu. Aziz xalqimni qutqarish ham qarz ham farz hammamizga. Men bachalarim o'yladim. Lekin davlat bizni o'yladi. Suvni qara chiqishim uchun. Doim atrasin. Ammani. Bir marta polis olib ko'rsa. Rahmat. Odamni hech tasavvurga sig'maydi. Xudoga shukr. Hamma yog'imiz yangi qilib berdi. Real history, a historical time. Bironta aholimiz e'tiborsiz qolmaydi. Kim qurdi bu yerni? First game. Tarix sahifalarida millatimizni buyukligini joyiga qo'yish bo'yicha qurgan majmua qat rasladi. Спасибо, что приехали. Это очень зримый знак наших особых союзнических отношений. Это наша общая история, общая победа. O'zbekiston Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston jahonning barcha mamlakatlari bilan keng ko'lamli va o'zaro manfaatli sheriklikni Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning institutlari bilan amaliy muloqotni rivojlantirish uchun doim tayyor. The task was accomplished in time. Country's so-called the third renaissance. Ebediyen olamaz. Yangi O'zbekiston ostonasi maktabdan boshlanadi desam, o'ylaymanki, butun xalqimiz bu fikrni qo'llab-quvvatlaydi. Mana shu fidoilik. Республика Узбекистан выступает за поэтапный выход на качественный новый уровень сотрудничества.
3-chi Renessans poydevorini kim tashkil qiladi degan savol albatta unga aniq javob bor. Faqat va faqat sizlar. Muhim yo'nalishlarda boshlagan ishlarimizni davom ettirish va yangi yuksak bosqichlarga ko'tarish maqsadida kirib kelayotgan 2021-yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etaman.